o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganining 29 to'qqiz yilligi va vatan himoyachilari kuni munosabati bilan bayram tabrigi hurmatli askar va serjantlar ofitser va generallar qurolli kuchlarimiz faxriylari muhtaram vatandoshlar avvalo siz azizlarni sizlar orqali butun xalqimizni o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganining 29 yilligi va vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman ushbu qutlug' ayyom tom ma'nodagi umumxalq bayramiga azaldan xalqimizga xos bo'lgan vatanparvarlik mardlik va jasurlik kabi yuksak fazilatlar timsoliga aylanib borayotgani barchamizni quvontiradi ta'kidlash kerakki milliy armiyamizning kuch qudrati azmu shijoatli va har ishda yetuk salohiyatli harbiy xizmatchilarimizning bag'ri keng va janob xalqimizning birligi va hamjihatligidadir bu haqiqatni bugungi kunda har qachongidan ham chuqur his etmoqdamiz ishonchim komilki ana shunday buyuk ma'naviy qudrat manbai bor ekan el yurtimizning tinch va osoyishta hayoti vatanimiz mustaqilligiga hech qanday yovuz kuch rahna sololmaydi demokratik islohotlarimiz yo'lidan hech qachon ortga qaytara olmaydi biz bahodir va dovyurak harbiylarimiz bilan o'zining muqaddas qasamyodiga sodiq qolib xizmat burchini yerda ham ko'kda ham sharaf ila ado etayotgan yurtimizning zabardast o'g'lonlari bilan haqli ravishda faxrlanamiz fursatdan foydalanib qurolli kuchlarimiz saflarida xizmat qilayotgan qo'rqmas va haqiqiy vatanparvar askar va ofitserlarning ota onalariga shuningdek harbiy hayotning butun quvonch va tashvishlarini turmush o'rtoqlari bilan baham ko'rib kelayotgan mehribon va sabr toqatli rafiqalariga ulkan minnatdorlik bildiraman biz sizlarning timsolingizda milliy armiyamizga tog'dek tayanch bo'lib turgan buyuk ma'naviy kuchni ko'ramiz bugungi ulug' ayyomda sizlarning ham vatanimizning mudofa qudratini oshirishda munosib hissangiz borligini yana bir bor katta mamnuniyat bilan e'tirof etamiz qadrli do'stlar biz bundan to'rt yil oldin o'zbekistonda harbiy qurilish sohasini tubdan isloh qilish bo'yicha eng muhim va ustuvor yo'nalishlarni belgilab olgan edik shu asosda mamlakatimiz mudofa qobiliyatini mustahkamlash va qurolli kuchlarimizni rivojlantirish uchun keng ko'lamli ishlarni amalga oshirmoqdamiz o'tgan qisqa davrda yangi mudofa doktrinasi qabul qilindi harbiy tuzilmalarning tarkibi va vazifalari chuqur qayta ko'rib chiqildi qo'shinlarni boshqarish tizimi takomillashtirildi milliy armiyamizni zamonaviy qurol yaroq va texnika vositalari bilan ta'minlash bo'yicha o'ta muhim loyihalar amalga oshirildi tariximizda birinchi marta o'z mohiyatiga ko'ra noyob tizim harbiy ma'muriy sektorlar tashkil etildi bunday ish usuli joylardagi davlat hokimiyati organlarini mamlakatimiz mudofaa qudratini mustahkamlashga faol jalb etish uchun imkon berdi eng muhimi armiya va xalq bir tanu bir jondir degan ulug' g'oyani amalda ta'minlashga xizmat qilmoqda ana shunday say harakatlarimiz natijasida bugungi kunda o'zbekiston qurolli kuchlari respublikamiz mustaqilligi xalqimizning tinch va osoyishta hayotini ishonchli himoya qilishning chinakam kafolati bo'lmoqda eng asosiysi milliy armiyamiz har qanday tahdid va xavf xatarga qarshi munosib zarba bera oladigan el yurt tayanchi va suyanchiga yoshlar va harbiy xizmatchilarni vatanparvarlik va sadoqat ruhida tarbiyalashning muhim institutiga aylandi albatta o'tgan 2020 yil jahondagi barcha davlatlar qatori mamlakatimiz uchun ham jiddiy sinovlar yili bo'ldi biz koronavirus pandemiyasining tahdidiga shuningdek buxoro va wa sirdaryo viloyatlarida kutilmagan tabiiy va texnogen ofatlarga duch keldik ana shunday g'oyat keskin sharoitda qurolli kuchlarimiz sohib qiron amir temur bobomizning millatning dardiga darmon bo'lmoq chin vazifangizdir degan ezgu da'vatini o'ziga shior qilib oldi ular xalqimizga yanada yaqin bo'lib safarbarlikni oshirib qisqa muddatlarda o'z oldiga qo'yilgan muhim vazifalarni munosib ado etganini barchamiz cheksiz minnatdorlik bilan qayd etamiz ayniqsa bu jarayonda harbiy shifokor va xizmatchilarimiz huquq tartibot organlari va qutqaruv xizmati xodimlari haqiqiy mardlik va jasorat namunasini yuqori kasbiy mahoratni namoyon etganlari alohida tahsin va e'tirofga sazovordir bunday murakkab vaziyatda qurolli kuchlar harbiy tibbiyot akademiyasining tashkil etilgani aholi salomatligi va hayotini muhofaza qilish borasida oldimizga qo'yilgan dolzarb vazifalarni tezkor va samarali hal etish imkonini beradi mintaqamizda yagona bo'lgan ushbu yangi akademiya harbiy tibbiyot sohasida favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishda ishtirok etadigan yuqori malakali va ixtisoslashgan kadrlar tayyorlashga xizmat qiladi akademiyada jahon andozalariga mos innovatsion ishlanmalar hamda ilg'or texnologiyalarga asoslangan o'quv laboratoriya xonalari va eng zamonaviy moddiy texnik baza yaratilmoqda milliy armiyamizning tashkiliy tuzilmalarini takomillashtirish bo'yicha qabul qilingan chora tadbirlar qo'shinlarning jangovar tayyorgarligini harbiy qudrati va salohiyatini yanada oshirish imkonini berdi pahlavon va botir o'g'lonlarimiz xalqaro harbiy o'quv mashg'ulotlari armiya va sport musobaqalarida dunyodagi yetakchi mamlakatlarning harbiy xizmatchilariga aslo bo'sh kelmasdan g'alabaga bo'lgan irodasini yaqqol namoyish etib buyuk ajdodlarimizning munosib vorislari ekanini isbotlamoqdalar muhtaram vatandoshlar biz global iqtisodiy inqiroz ta'siriga qaramasdan harbiy xizmatchilarimiz va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab quvvatlash harbiy shaharchalarni obodonlashtirish ularda zamonaviy infratuzilmalar barpo etish bo'yicha tizimli ishlarimizni izchil davom ettiryapmiz harbiy xizmatchilarning oila a'zolari uchun qo'shimcha ravishda ko'plab yangi ish o'rinlari yaratildi uch mingdan ziyod harbiy pensionerlar ishga joylashtirildi harbiy xizmatchilarning mingdan ortiq farzandlariga oliy o'quv yurtlarida ta'lim olishlari uchun davlat grantlari ajratildi hech shubhasiz yoshlarni qo'llab quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida bu boradagi ishlarimizni yanada kuchaytirib mutlaqo yangi bosqichga ko'taramiz yaqinda bo'lib o'tgan o'zbekiston yoshlari forumida oliy majlis va xalqimizga yo'llagan murojaat nomamizda ham ushbu yo'nalishdagi chora tadbirlarni aniq belgilab berdik yangi o'zbekistonda yosh avlodni jismoniy va ma'naviy sog'lom ona vatanga fidoi va jon kuyar insonlar bo'lib ulg'ayishi shonli tariximizdan ibrat olib undan faxrlanib yashashlari uchun barcha kuch va imkoniyatlarimizni to'liq safarbar etamiz jahonda mafkuraviy kurashlar keskin tus olayotgan axborot makonida turli xavf xatar va tahdidlar tobora ortib borayotgan hozirgi sharoitda barchamiz doimiy ogoh va sezgir faol fuqarolik pozitsiyasiga ega bo'lishimiz kerak ayniqsa adashib yot g'oyalar ta'siriga tushgan shaxslar va ularning farzandlarida mafkuraviy immunitetni shakllantirish va ularni sog'lom turmush tarziga to'g'ri yo'lga qaytarishda harbiy xizmatchilarimiz davlat va jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikdagi ishlarni yanada kuchaytirishi lozim hurmatli mard va jasur vatan himoyachilari bugun dunyoning olis va yaqin mintaqalarida murakkab mojaro va to'qnashuvlar davom etayotgan bir paytda jonajon o'zbekistonimizda tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash borasidagi ishlarimizni yanada samarali tashkil etishimiz shart xususan mudofaa qobiliyatimizni mustahkamlash qo'shinlarni zamonaviy qurol yaroq va texnikalar bilan ta'minlash bo'linmalarni boshqarishda axborot texnologiyalarini keng qo'llash jangovar tayyorgarlik va kasbiy mahoratni oshirish bundan keyin ham ustuvor vazifalarimiz bo'lib qoladi hech shubhasiz birgalikdagi say harakatlarimiz bilan ana shunday ezgu maqsad va marralarga erishishga xalqimizning tinch mehnati osoyishta hayotini yurtimizning musaffo osmonini ko'z qorachig'idek asrab avaylashga har tomonlama qodirmiz hurmatli do'stlar o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganining yigirma to'qqiz yilligi hamda vatan himoyachilari kuni bilan siz azizlarni va oila a'zolaringizni yana bir bor chin yurakdan tabriklayman barchangizga mustahkam sog'lik oilaviy baxt va saodat sharafli va mas'uliyatli faoliyatingizda ulkan zafarlar tilayman xalqimizning yuksak ishonchi va hurmat ehtiromi sizlarga hamisha yor bo'lsin shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidenti qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni shuningdek davlatimiz rahbari o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganining yigirma to'qqiz yilligi hamda vatan himoyachilari kuni munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonni ham imzoladi unga binoan mamlakatimiz mustaqilligini mustahkamlash uning mudofaa qudrati va harbiy texnik salohiyatini yuksaltirish davlat xavfsizligi va chegaralarimiz daxlsizligini ta'minlash professional milliy armiyani shakllantirish va nufuzini oshirishdagi katta xizmatlari jamiyatda tinchlik osoyishtalik hamda jamoat tartibini saqlash fuqarolarning huquq va erkinliklari qonuniy manfaatlarini himoya qilish borasidagi samarali mehnati sharafli va muqaddas burchini bajarishda mardlik jasorat va fidoyilik ko'rsatgani yoshlarni vatanparvarlik va ona yurtga sadoqat ruhida tarbiyalash yuqori mahoratga ega kadrlarni tayyorlash ishlariga qo'shgan munosib hissasi uchun bir guruh yurtdoshlarimiz fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan ikkinchi darajali shon sharaf ordeni bilan do'stlik ordeni bilan mardlik ordeni bilan jasorat medali bilan sodiq xizmatlari uchun medali bilan sog'lom turmush medali bilan shuhrat medali bilan mukofotlandi farmonning to'liq matni va taqdirlanganlar ro'yxati matbuotda e'lon qilinadi